Kim bo'lar? Qarindoshlar bilan ko'rish. Ona, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsiz, dorilar ichgansiz, nima bo'lyapti? Hammasi yaxshimi? Charchamayapsiz, yana yaxshi, charchamayapsiz. Yangasi, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanday, yaxshi tug'ib oldingizmi? Tug'dingizmi o'zi, nima bo'ldi? Katta bo'lishyaptimi? Shukur tog'a, siz qalaysiz? Yaxshi yuribsizmi? Mollaringiz nima bo'lyapti? Katta bo'lyaptimi? Shukur, shukur, hammasi yaxshi, Shukur tog'a. Sen qandaysan, yigit, yaxshimisan, charchamayapsanmi? O'qishdan nima bo'ldi? Yerga tegdingmi, temadingmi? Nimaga temading? Nima bo'ldi o'zi? Pochta, siz yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bo'ldimi, yana nafasim yetmay qoldi, qarindoshlar tugadimi? Yo'q, bolam. Ana mo'ming keldi. Tur, mo'ming bilanim. Bir so'rashib qo'y. Nima qilyapsiz, yaxshimisiz, charchamayapsiz, bemalol chiqib oldiribsiz, banchaga yotibsiz, nima bo'ldi, grishangizni ham oldiribsizmi? Nima bo'ldi? Yaxshi keldingmi? Bo'ldimi? Qarindoshlar tugadimi? So'rashaverib nafasim yetmay qoldi-ku. Hali tugagani yo'q. Tog'ang kelgan. So'rash. Ey, pastimi? Kim yoqa? Ani jiyanim keldimi? Jiyan, yaxshi keldingmi? Sen jiyanim, yaxshimisan, yaxshi keldingmi? Yaxshi keldingmi? Keldingmi? Bo'lganingni kichkina bo'ladi, katta bo'ladi, qaytibsan-ku. Ishlaring yaxshimi, salomatliging? Bo'ldimi? Tugadimi? Yo'q, qayda tugaydi? Katta halang keldi. Tur, so'rash. Bir gap aytaymi hammanglarga? Eshitinglar. Onasini emsin, biz 2 soatdan beri so'rashib yotibmiz. Anu yaponiyaliklar robot yaratyapti. Biz 2 soatdan beri bir-birimiz bilan so'rashamiz. Yet qarindoshingga.